$200'dan toplayacağız. Birge 50, kalanın 5, şartlarına toplayacağız. Boyagi 160 fevrallik forması, bu ham shu 1100 shuga to'g'ri keladi. Birge 50 idi mana. Uchlik formasi. Uchlik. Hamma tarafi shirrovka qilingan, qora ishlangan. Qisqasi 150 million atrofida to'g'ri keladi. Hozir beramiz ichiga. Mana bu ko'ndalang formasi, mana bu tikka formasi. Keyin bundan kichikroq formasi ham bor, mana. 50 ga 80 razmer. Tayyorda podstavkasi oddiy podstavka. Bitta bir 3,5 million atrofiga to'g'ri keladi. Mana pul beramiz. Keyin mana shuni yana ham ikkilik formasi bu. İkili forması o gidip bir 2.800 şu atroflarda to'g'ri keladi. Mana bu yerga mana figuralik toshlarimiz bor. Yani bu yerga toshlardan 2,5 million atrofiga to'g'ri keladigan bu. Mana bu ham shu bu yerga 1.50 da 3ligi. Mana bu. 3lik formasi. Mana shuni o'zini 4,5 millionlik formasi bu, 3 millionlik formasi bu. Lekin sal pastroq 2,5 millionlik formasi ham. Ha, zo'r. Razmeriga, qalinligiga qarab bo'ladi. Qalinligi. Mana bu formalarimiz ham bor, qimmatroq formalar. 1 metri 350-400 dollar atrofida to'g'ri keladigan bular. Yana tagiga qo'shimcha maramirlar, nimalar terib, o'zimiz olib borib, qo'yib qilib beramiz. Mana bu formalar, komplekt formalarimiz bor. Endi buni o'sha ustaxonaga kelsangiz o'zimiz gaplashamiz. Yana ham oddiyroq formalari bor, mana qisqasi mana. 600-700 dollar atrofiga mana o'zimiz olib borib qurib beramiz mana ichki qismini. Tashqaridagi endi kvadratlik nimasiga metrga qarab turib, bilinadi, biroz qimmatroq bo'ladi. Mana rasmlarni ishlab beramiz, boshqa ishlarni qilib beramiz. Mana komplekt formalar ham bor bu yerga. Komplekt. Qisqasi hammasi ichiga 700-800 dollar atrofiga bo'ladi o'zimiz olib borib. Agar xizmat bo'lsa, bemalol Toshkentdagi Limonariya degan joy bor. Ana shu yerda ustaxonamiz joylashgan. Limonariya mana Uzgazoil karvonni to'g'risida. Filiallarimiz bor keyin. Qashqadaryoda bor, Samarqandda bor. Xizmat bo'lsa, bemalol. Xo'p.